Hurmatli obunachilar, bugun mana 2025-yil 26-iyun sanasiga ko'ra mana olma ko'chatlarimizni ko'rsatib o'tyapmiz yaqindan mana. Ko'rishlaring mumkin, juda ham chiroyli holatda 50 sotikka bo'lgan ko'chatimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana. Bag'i gilos, hurmatli obunachilar. Yog'lari 6 tagat nok. Noyabr oyiga boq qilishga rosa nima bo'ladi? Bag'i mana kivi nok. Bilsalaring kerak mana. Bag'i bir bitta gat olma. 4 tagat ekan, bag'i bittasi gilos ekan, turetskiy gilos bo'lishi kerak. Mana bag'ida ham adashmovchilik bo'lmasin degan maqsadda mana bag'i shoftoli. Chiqil sliva, hurmatli obunachilar. Mana super leta bilan o'sha mashhur slivalarimizdan biri Black Splendor. Mana bag'lari o'rik. Mana shunday suv ochib qo'yilgan, yetilsa o't-po'tlarini o'rib, yana sizlarga bir obzor qilib o'tamiz, hurmatli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yoqqan bo'lsa bittadan layklar bosib, ko'chatga, bog'dorchilikka qiziqqan obunachilarga yuborib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.